Assalomu alaykum. Rossiya O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qatnaydigan eng yaxshi aviakompaniya qaysi? Men o'zimning top 5 talik reytingimni tuzdim. Oxirgi o'rinda joylashgan aviakompaniyalar biletlarini xarid qilishda ehtiyotkorroq bo'lishni tavsiya qilaman. 5-o'rin Yutair va Pobeda odatda eng arzon biletni izlagan passajirlar uchun eng qulay bo'lishligi mumkin, lekin na ovqat bor, na komfort va ko'pincha bagaj bilan bilet xarid qilganingizda ham biletlari qaytmasligi mumkin. O'shanga ehtiyotkorroq bo'lamiz. 4-o'rin Esit Airlines klassik tanlov. Bu aviakompaniya biletlari odatda arzon yuradi, lekin ko'pincha bilet topish qiyinlashib qolishi ham mumkin. 3-o'rin Centromayer. Bu aviakompaniya juda yosh, hozirgi vaqtda juda shiddat bilan bozorga kirib kelmoqda. Boshida ko'p reyslarida muammolar bo'lardi, vaqtlari juda ko'p o'zgarardi yoki reyslari ko'p bekor bo'lardi. Hozirgi holatda reyslari ancha stabil, normal uchmoqda. Bagaj miqdori ham yomon emas, servis, ovqat hozirgi vaqtda kundan-kunga yaxshilanib bormoqda. O'shaning uchun men Centromayer aviakompaniyasini 3-o'ringa tanladim. 2-o'rin Aeroflot. Aeroflot odatda O'zbekistondan Rossiyaga ko'plab reyslarni tashkil qiladi, ovqat beradi. Bagajlari yomon emas, ruchnoy 8 emas 10 kilo juda yaxshi tanlov deb o'ylayman. Bu aviakompaniyani men 2-o'ringa loyiq ko'rdim. 1-o'rin Uzbekistan Airways. Bu aviakompaniya O'zbekistonning davlat aviakompaniyasi bo'lib, bu baribir o'zimizning aviakompaniyamiz. O'shaning uchun va servislari ham odatda yaxshi, reyslari o'z vaqtida uchadi, bagaj miqdori ham yomon emas, ovqatlari ham juda mazali va eng zo'ri. Siz hozir kungacha qaysi aviakompaniyalarda uchdingiz? Top 3 talikda yozib o'ting va sizga qaysi aviakompaniyalar haqida to'liqroq ma'lumot berishimni istagan bo'lardingiz? Buni ham kommentariyga yozib o'ting. Obuna bo'ling, like bosing, videoni tanishlarga yuborib qo'ying va qaysi aviakompaniya haqida to'liqroq ma'lumot olishni istagan bo'lardingiz? Men albatta o'sha aviakompaniya haqida to'liqroq ma'lumot olgan holda sizlarga video tarzida bo'lishishga tayyorman.